Targetolog o'zi kim? Targetolog o'zi o'sha noldan sotuvni amalga oshirib beradigan odam. Nimaga men 20 million topmayapman? Nimaga? Sana aybing. Siz ko'rasiz o'zi qancha foyda olib kelib berayotganingizni biznesga. E shundan kelib chiqib siz o'zi narxingizni qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Amerikada kamida 100 ming dollar yiliga topishadi mana shu sohadagilar. Siz Google da poisk bergan narsangiz Instagramda ham chiqib keladi. Instagramni qidirgan narsangiz Google dan ham chiqib keladi. Men berayotgan ma'lumotni luboy uchirning sentriz bera olmaydi. Targeting o'zi manba ingliz tilida masalan target degan narsa bor. Target, ya'ni maqsad. O'sha so'zdan olingan bo'lib, maqsadli auditoriya. Maqsadli auditoriyaga reklama ko'rsatish. Bu yerda asosan o'sha masalan televideniyada reklamani bilasiz, to'g'rimi? Xo'p, nechta pul? Bilasizmi? 25 million, 35 million, 50 million, 60 million. Anaqalari bor. Vaqtlari bor o'zini. Ana nima vaqt deylardi? Prime time vaqtlari bor. 50 million, 60 million ketadi. 1 minuti. 1 minuti deganda nima aytilyapti bu yerda? Kuniga 5 sekunddan olsangiz 10 kunda 50 sekund bo'ldimi? 12 kunda 1 minut bo'ldi. 12 kunga siz 50 million, 60 million to'lasangiz bo'ladi. Endi qarang, bu yerda reklamangizni kimlar ko'radi? Qaranglar, mana bu yerda televizorimiz bor deylik, televizor ko'rib o'tiramiz. U reklama ko'rsatmoqchi bo'layotgan mahsulot sizlar ekanliklar auditoriyasizlar. O'shanga klient bo'lishingiz mumkin. Qolgan odamlar unga auditoriya bo'lmaydi, klient bo'lmaydi. Lekin uni kim ko'radi reklamani? Hammamiz ko'ramiz. To'g'rimi? Targetda bo'lsa, aynan mana shu ikkita odam ko'radi. Qolganlar ko'rmaydi. Shunda. E, bu odam ko'rdi, bular ko'rishdi, lekin sotib olishmadi. Nimaga? Balki tayyor emasdir hali. Demak, ozgincha turib ko'rsatib ko'ramiz. Balki ertalabda uyqusi endi ochilganda ko'rsatgandirmiz, balki kech payt ham ko'rsatib turamiz. To'g'rimi? Shunaqa vaqtlari bo'yicha, to'g'ri kelishi bo'yicha. E, vaqt bo'yicha ishlaydigan bo'lsak, fast foodlarni bilasiz, to'g'rimi? Fast foodlarda vaqt bo'yicha ishlasangiz bo'ladi-da. Masalan, ko'p holatlarda, masalan, vaqt bo'yicha faqatgina fast foodlarda ishlaymiz-da. Abetda ma'lum bir ovqatni ko'rsatasiz, ertalabda ma'lum bir zavtrak setlari bo'ladi-yu. Fast foodlar, restoranlarni zavtrak setlari bo'ladi. Zavtrak setni kechqurun ko'rsatib qo'ymaysiz-ku? To'g'rimi? Yo'qsan kech payt odamga burger yegisi kelib qoladi kechqurun. O'sha momentlarda qaysi vaqtda qaysi narsani kimga ko'rsatish kerak? Shunaqa joylari bor. Aynan o'sha maqsadli auditoriyaga yetib borishingizda sizga target yordam beradi. Kim ko'rish kerak? Xo'p, 35 yosh. U odam onlayn pakupkalar qiladi, biznesga qiziqadi va seminarlarga borib yuradigan odam. Toshkentda, Mamut tumanida yashaydi. Wi-Fi dan kirganda bizdan reklamani ko'rsin. Qale. Ko'rgandan keyin nima qilsin u odam? Kuniga necha marta ko'rsin reklamamizni. Qaysi reklamamizni ko'rsin? Ertalab bunisini, kech payt boshqa reklamamizni ko'rsinmi? Shunaqa turlari bor. Shunaqa tarzda qilish kerak. Siz qarang-da, targetolog o'zi kim? Targetolog o'zi o'sha noldan sotuvni amalga oshirib beradigan odam. O'sha ma'lum bir kreativlarini yashab, sozlamalarini sozlab, bu yerda ads menejerdan foydalanamiz. Ads menejer target reklama yoqadigan joyimiz bizdan. Ads menejerda siz 30% cha ishlaysiz. Qolgan vaqt nima qilasiz? Qolgan vaqt siz strategiya tuzasiz. Xo'p, men u odamni reklama ko'rgandan keyin u odamni Telegram botimga yo'naltirsammikin yoki veb-saytimdan ma'lumot olib turib, keyin o'tgan nomerni qoldirgani yaxshimi? Botga tushayotgan nomerlar biz haqimizda ma'lumotga ega bo'lsinmi? Yoki tushgandan keyin operator o'zi tushuntirsinmi? Operatorni vaqti bu operator sarflaydigan vaqti bu biznesni resursi hisoblanadimi? Siz buni tejab bersangiz biznesga foydami? Foyda. Ha? Har bitta klientga 20 minutdan tushuntirib, keyin sotib olasizmi yo'qmi degani yaxshimi yoki klient telefon qilganda, "Men mahsulotingizga necha pul" degani yaxshimi? Ikkinchisi yaxshi. Operator vaqt tejaladimi? Ha? O'zi nomer tushayotgan odam ham, telefon qilayotgan odam ham o'zi ma'lumotga ega bo'lgan. Yoki ba'zi biznesda aytish mumkin, yo'q, bizga xolodniks kerak. O'sha bilsa bilmasa, o'sha nomerlarni tushirsin. Reklamasidan ko'rib nomerini tushirsin. Yaxshi ma'lumotga ega bo'lmasa ham tushirsin deyish mumkin. Ba'zi yaxshi. Ba'zi yig'ib olish uchun. Tushunarlimi? Bu yerda o'sha odamni lichniy prostranstvasiga kirib kelasizlar deysizlar. U odam sizni necha marta ko'ryapti, qayerda ko'ryapti, qaysi joylarda ko'ryapti. Bizda 4 ta placement bor.
to'rtta joy bor. Qayerda reklama yoqsa bo'ladi. Instagram, Facebook, Facebook Messenger va Audience Network. Ya'ni Facebookga partnyorkasi bo'lgan veb-saytlar va ilovalar. Mana shu joyda to'rtta joyda siz reklama yoqsangiz bo'ladi. Mana shu to'rtta joyda siz reklamangizni aylantirsangiz bo'ladi, mijozlaringizni yig'sangiz bo'ladi. Va bizda retargeting bor. Retargeting, remarketing bu ikkalasi bir xil narsa. Kontekstli reklamada remarketing deyiladi, targetda retargeting deyiladi. Kontekstli reklama bu Google bilan Yandex reklama yoqish. Adashtirib olmanglar. Kontekstli reklama Google bilan Yandex reklama yoqiladi, kontekstolog shug'ullanadi. Targetolog Instagram va Facebookda reklama yoqadi. O'sha targeting qiladi bu. Boshqa narsalar. Tushundinglarmi? Lekin buni ham ikkalasini o'rganishinglar, ikkalasini bitta qilib yurishinglar bu to'g'ri kelmaydigan narsa emas. Bemalol shug'ullansanglar bo'ladi. Masalan, targeting o'rganganingizdan keyin kontekstli reklamani o'rgansanglar ham bo'laveradi. Xo'p, retargeting, remarketing o'zi nima? Bu masalan, ma'lum bir ishni qilgan odam yoki ma'lum bir reklamangizni ko'rgan odamlarga qayta ko'rsatishingiz bor. Sizni internet magaziningiz bor deb olaylik. Hammalar ko'rgansiz, masalan, AliExpressga kirib ko'rganmisizlar? AliExpressga kirasizda ma'lum bir tovarni ko'rasizlar. Qanaqadir soatmi, oyoq kiyimmi, shapkami ko'rasizlar-da, keyin Google'ga kirsanglar ham, Instagram, Facebook kirsanglar ham, ana reklama chiqib kelaveradi. Aynan o'sha shapka siz orqangizdan qo'lab yuraveradi. Mana shu narsa retargeting deyiladi. Ya'ni siz uni ko'rdingiz, balki oyligingiz hali tushmagandir. Balki sotib olish hali o'ylab turgansiz. Shu holatda u sizni orqangizdan qo'lab eslatib turadi. "Voy, sen meni ko'rganding, sotmoqchi eding." deb orqangizdan qo'lab yuradi. Instagramda shunaqa. Instagramda ham, Facebookda ham. Bu o'zi Instagram, Facebook ham, Google, Yandex ham bir-biri bilan ma'lumotlarni, datalarni almashishadi. Siz Google da poisk bergan narsangiz Instagramda ham chiqib keladi. Instagramni qidirgan narsangiz Google'dan ham chiqib keladi. Bular bir-biri bilan data almashishadi. O'sha sotib oladimi, endi o'zlari qanaqa kelishgan bilmayman. Shunaqa ma'lumotlar almashishadi. Bu yerda o'sha veb-saytingizda, masalan, internet magaziningiz bo'lsa, qaysidir tovaringizni odam ko'rsa, o'sha tovaringiz o'sha ko'rgan odamlarning orqasidan quvlab yurishi mumkin qanchadir muddat. Chunki pastayni ko'rsatib yuravermaysiz 3 oylab, yarim yillab. Ko'rgan o'zi 3 oy, yarim yillab sota olmayaptimi, o'zi demak, o'zi fikridan qaytyapti-da. 2 hafta o'zi orqasidan quvlab yursa yetadi. Rostdan sotmoqchi bo'layotgan odam bo'lsa, kelibsi 2 kunda ichida ham pul topib sotib olishi mumkin bo'ladi. Mana shu narsa retargeting, remarketing deyiladi. Bu yerda sotuvchi odam bor. Telegram biladimi yoki sotgandan keyin ham xarid? O'sha Facebook Pixel bor. Facebook Pixel bor. Pixel o'sha hamma narsalarni aniqlab beradi. Veb-saytingizga kirgan odam, veb-saytingizdan keyin knopkani bosgan odam, qaysidir tovarni ko'rgan odam, qaysi tovarni ko'rishgan, nechta odam ko'rgan. Tovarni korzinkaga joylasa bo'ladi, to'g'rimi? Korzinkaga nechtasi joyladi? Kartasini nechta odam kiritdi? Hammasini piksel orqali ko'rsangiz bo'ladi. Demak, sotilgan odam o'sha yerdan kirib sotilsa, boshqa chiqmaydi undan keyin. Sotasami? O'zi sotilganlarni chiqarib yuborsangiz bo'ladi-da? Avtomat chiqarib yuboradi. Chiqarib yuborsangiz bo'ladi o'tda. Avtomatik tarzda ham emas bu yerda. Qarang. Bu yerda o'zi targetolog shug'ullantirish kerak-da, sotib olganlar bo'ladi, sotib olganlarga qayta ko'rsatmaslik uchun o'zi o'sha auditoriyani chiqarib turadi. Tushundingmi? Ruchnoy qilinadi bu narsa. Chunki bu yerda mana saytingizga kirib ko'rdi, mana tovarni olmoqchi bo'lganlar deb auditoriyasini olasiz. O'sha orasida sotib olganlarni chiqarib yuborasiz. O'sha reklama yoqdingiz. Bu yerda o'sha reklama yoqishingizdan oldin sotib olganlar auditoriyasi chiqqan bo'ladi. Tushundingizmi? 5-mart kuni reklamangiz yoqsangiz, 5-martgacha bo'lgan sotib olganlar auditoriyasi chiqqan bo'ladi. O'zi undan keyin masalan 10-martda o'zi chiqib sotib olganlarni chiqarib yuborasiz yana 15-martda shuna qilib chiqarib yuborasiz, ruchnoy qilinadi. Xo'p, bu oddiy misolda sotuv varonkasi. Sotuv varonkasi bu o'sha mijoz o'tib keladigan etaplar. Ko'radi, qiziqish bildiradi, saytga o'tadi, sotib oladi o'zi oxirida. Shunaqa etaplari. Oddiy varonka bu hisoblanadi. Xo'p, masalan, birinchisida aytaylik, reklamamizni ko'rdi. Veb-saytimizga o'tdi. Zayavka qoldirdi. Masalan, nomer, ismlarini to'ldirib, o'zi oxirida sotib oldi. Endi qaraymiz. Bizaga reklamaga budjet, ya'ni Instagram, Facebookga to'lanadigan pul bu. Ana shu budjetimiz $1000. Bir oylik budjetmi? Bir oylikmi, bir haftalikmi? Bir oylik deb olaylik. Bir oylik $1000 ajratgan bizaga kompaniya. Bu xizmat haqqi emas, bu Facebookga to'lanadigan pul.
$1000 ajratilgan. Endi qarang. Olaylik, uy sotamiz deylik. Uylar. Masalan 300 mingta odam ko'rdi, 70 mingtasi bizani veb saytimizga o'tdi, 5 mingtasi nomer qoldirdi, 50 tasi sotib oldi. To'g'rimi? Xo'p. Bizada shunda bitta klient nech bilan tushyapti? $20 tushyapti. Siz biznesga bitta mijozni nech bilan tushayotganini ham hisoblab bera olasiz. Biznesga hamma informatsiyalarni, datalarni bersangiz, biznes xursand bo'ladi sizdan. Vo, hattoki bitta mijoz nech bilan tushayotganini ham hisoblab beradi bu deb. Endi qarang, bo'pti, ja o'yladim deylik-da. Telefonlar deylik, iPhone'lar 12lar sotilmoqda deylik-da. Bittasidan bitta o'sha biznes egasi nech pul foyda qilishi mumkin? $50 Kamida. $50 $50 olaylik. $50 olaylik. Nech pul foyda qilyapti bu yerda? $250 $2500 foyda qilyaptimi? Ha? Endi siz ayting. Nimaga siz $100 $200 xizmat haqqi olishingiz kerak? Qachonki biznes $2500 siz orqangizdan foyda ko'rayotganda. Qanaqa haq qo'yish kerak shunda? Mana shu holatlarni hisoblaysiz. Mana shulardan kelib chiqasiz-da, biznes siz orqangizdan qancha foyda ko'ryapti? Siz ko'rasiz, uzi qancha foyda olib kelib berayotganingizni biznesga. E, shundan kelib chiqib, siz uzi narxingizni qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Qanaqa qo'yiladi ularni? Foizgami? Foiz qo'yishingiz mumkin. Masalan, 30%, yo'lsam 20%, yo'lmasam siz bu yerda sotuvdan olishingiz mumkin. Sotuvda kelishingiz mumkin. Yo'lmasam masalan $600 xizmat haqqim desiz. Qatta, orqamda $2500 foyda qilyapsiz. Insof sarida deysiz-da. Bu yoqda bizda DSTga kelgandan keyin undan bu yog'i qatel prodaja problemasi, tabiiy ko'rib muammosi. Qarang, mana qanaqa narsa. Eshuni tegiga keldi klient yoki telefon qildi o'sha qiziqqan klient. Sifatli. Sifatli, sifatsiz ham tushuntirib o'taman-da. Sifatsiz deganda nimalar olinadi? Telefon qilishadi, nomer tushgan bo'ladi, telefon qilishadi. Kim bo'lsa deydi. Nomer qoldirsa, mashinasi kompaniya, bolalar o'ynab qoldirishgandir, bilinglar, adashib qoldirgandirmiz. O'zi esdan chiqib ketgan yo'lsam o'zi sifatsiz klient hisoblanadi. O'sha sifatsiz lead zaifga hisoblanadi. Sifatli zaifga tushirib beryapsiz, ish uning tagiga odam olib kelib beryapsiz. Sizning ishingiz o'sha yerda tugashi kerak. Siz telefon qilib sotib o'tirishingiz, yo'lsam kelib gaplashib sotib o'tirishingiz kerak emas. Xohlasangiz, addeni pulga o'zingiz sotishni bilsangiz, o'zingiz bilasiz. O'zingiz xohlasangiz u yog'i. Lekin asosan o'sha ishon tegigacha keldi, yo'lsam sifatli zaif ketib tushdi, targetolog ishi tugidi. O'zi yo'g'i operatorlarning ishi. Tushunarlimi? Targetolog masalan, birinchi oy masalan, tel bo'ldi, masalan. Ko'zlangan maqsaddagi auditoriya yeb olmadi. Masalan. Targetli 300 edi, masalan 300 ta klient yengil. Tushunganda kelish kerak bo'ldi, ketmadi, keyin 3-chi oyda o'sha topdi, o'sha fichkasini topdi klient. Qaysi klientlarningdi? Ba'zan berish kerak, bermaslik kerak. Ba'zani klientgami? Yo'q. Biznes strategiyani do'stmi? Strategiyasi. Strategiya nima? Target ol, masalan, men. U chunki sizdan keyin boshqasi bilan ishlash mumkin do'st, to'g'rimi? Sizni chop turib, boshqasiga shunda topish mumkin do'st. Ha? Qarang, mana bu holatlar bor-da. Yo'q, yo'q, u narsalar hamma narsa shaffof ishlanadi. Hamma narsa shaffof ishlanadi, chunki ba'zi holatlarda siz mijozni kabinetidan yoqasiz reklamani. Bu o'sha reklamli kabinet deyiladi. O'sha reklamli kabinetda siz reklama yoqasiz. Ba'zida mijozni reklamli kabinetidan yoqasiz siz. Bu narsani siz olib qola olmaysiz, mijozni ham chiqarib olmaysiz. Faqat o'sha mijoz o'zi xohlagan odamini qo'shishi boshqa narsa bo'lishi mumkin. Lekin biz bilan ishlashda nima naf deyapsiz-da, to'g'rimi? Siz strategiyangiz, siz bitta strategiya tuzib oldingizmi, ertaga boshqa strategiya ham tuzib olasiz-da. Narxi baland bo'lsa, masalan, birinchisini tuzib berdi, strategiya bitta qilib qo'ysangiz bo'ldi, o'shanda ketavermaydi. Har doim o'zgaradi. O'zi o'zgartirib, qarab turish kerak bo'ladi-da. U narsani qarab tura olgan odam arzonga ishlamaydi-da. Keyinni kursi bo'ladimi, masalan, bu oyini qo'ydim-da, keyingi oy kelib, masalan, o'tgan oy qanaqa qo'ygandingiz? Hamma statistikasini chiqarib beradi. Hamma narsa, hamma statistika o'tgan yilgimi, 2-3 yil oldingimi, bitta kabinetdan ishlatilayotgan bo'lsa, hammasini statistikasini ko'rib tursangiz bo'ladi. Qancha odam o'tgan veb-saytingizga, veb-saytingizda nima qilgan, hamma statistika bo'ladi sizda. Ko'rsangiz bo'ladi. Hattoki keyinchalik, masalan, uje
mijoz agar do'st deb bersa, o'sha necha sotib otganini ko'rishingiz mumkin. Lekin hamma klient ham do'st deb beravermaydi. Men analiz qilishimga kerak deb. Va hatto o'sha joylarda ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Keyin bu yerda qaranglar-da, biz o'sha reklamani yoqib o'chirishimiz bor-ku, 30% ishimiz. Qolgan ish o'sha strategiyamizda qanaqa narsa ko'rsatamiz, mana shu o'ylanishda bo'ladi. O'zingiz bilan o'zingiz gaplashgan ham bo'lib qolishingiz mumkin. Rostan, men o'zim ham masalan strategiya tuzayotganda u yerdan bu yerga yuraman, gaplashib o'zim gapirib, xo'p, mana bunaqa qilsam bo'ladi. Mana qilsamchi. Baribir endi o'zingizdan o'zingiz o'ylanib yurmaysiz. Sizda qanaqadir narsa borki, o'shani o'ylaysiz. Mana bu odamlar mana shu reklamangizni ko'rib, zaifga tashlashmayapti. Yoki sotib olishmayapti. Nimaga? Boshqacha ko'rsatish kerak. Yo'q, sen boshqa auditoriyaga ko'rsatish kerak. Shu joylarni o'yladingiz. Qaysi auditoriyaga ko'rsatasiz? Nima narsalarni ko'rsatasiz? Siz odamlarga viber berasiz. Mana reklamamni ko'r xolasang, xolasang mana reklamamni ko'r. Xolasang auditoriyalarni viberga qo'yib qo'yasiz. Mana auditoriya mana reklamamni ko'rsin, mana auditoriya mana reklamamni ko'rsin. Facebookga hatto ketishingiz mumkin. Qaysi auditoriya ham ko'proq menga aktivnost bersa, o'shanga pul ko'proq ajratib. Facebookda hamma narsa o'zi tayyor. Tushunishingiz kerak. Bu yerda logikani ishlatish kerak. Chunki bu narsa ba'zilar uchun nima logika deyishilamiku, lekin ko'p o'quvchilarda bo'ladi. Xo'p, kompyuter xonani kimlarga reklama qilamiz? Shu 45 yoshdan oshgan kattalarga. Tushundinglarmi? Shunday. Nimasi yomon demadinglar-da. Mana, mana shu joylari bor-da, auditoriya to'g'ri kelishi kerak. Auditoriyani aniq informatsiyadan qayerdan olsa bo'ladi? Hammasi Facebookda bo'ladi. Aniq informatsiya. Masalan, kompyuterga qiziqadigan, iPhone'ga qiziqadigan, iPhone ishlatadigan, Wi-Fi'dan foydalanadigan, ajrashgan, uylangan, endi uylanmoqchi, turmush qurmoqchi, hamma informatsiya bor. Bu informatsiya qayerdan bo'lib chiqadi? Qayerdan keladi bu informatsiya, datalar o'zi informatsiyalar. Siz shu narsaga qiziqasiz. Ma'lum bir, masalan, sizda mashinani rasmi chiqib qoldimi? Komment yozishingiz mumkin, like bosishingiz mumkin, yo'qsam o'sha sahifaga obuna bo'lishingiz mumkin. Bu ham qaysidir ma'noda o'zi intereslar, qiziqishlaringizni bildirib qo'yib yostiganida. To'g'rimi? Yo'q, masalan siz qaysi sahifalarga obuna bo'lgansiz? Biznes trener treninglarini ko'rasiz, seminarlarni ko'rasiz, o'sha ma'lum bir sahifalarga obuna bo'lgansiz. Demak, siz biznesga qiziqasiz, seminarlarga qiziqasiz. Logichmi, to'g'rimi? Shuni joylari bor-da. Bu yerda boya aytib o'tganimdek, Google, Yandex bilan Instagram, Facebook ham bir-biri bilan ma'lumotlar alishadi. Siz YouTube'da nimadir ko'rishingiz mumkin. Google'ga nimadir poisk berishingiz mumkin. To'g'rimi? O'sha qiziqishingiz bo'yicha, hop, mana profil mana narsalarga qiziqyapti. Mana narsalarni qidiryapti, mana narsalarni ko'ryapti. Mana sahifalarga obuna bo'lgan, mana bunaqa turdagi postlarga like bosib, kommentariy yozyapti. Qiziqishingiz kelib chiqadi. Samosobay turmush qurayotgan odam qanaqadir kelin ko'ngillami, kostyum shimlami qidirishi mumkin, to'g'rimi? Uzuq qidiradi, obruchalni. To'g'rimi? Shu joylardan kelib chiqadi-da intereslar, qiziqishlar. Yana bitta narsasi bor. Instagram, Facebook masalan yuklab olganingizdan keyin boshida sizda mikrofonga do'st deb so'raydi. To'g'rimi? Istoriya olmoqchisiz, siz baribir ovoz eshitilishi kerak, mikrofonga ruxsat berasanmi deydi. Ruxsat berishi bo'lsangiz, u mikrofon postoyanni ishlab turadi. Lekin u mikrofon ključovoy so'zdan oladi. Kalit so'zdan oladi. Masalan, Lamborghini desam, bu ključovoy so'z. Bu Lamborghini dedi. Bu algoritmga qo'shib qo'yadi. YouTube'da ham ko'rsanglar bo'ladi, mana shu bitta oila Erxotdan test qilib ko'rishgan. Telefonda hech qanaqa narsa poisk bermaydi, hech qanaqa kontent, hech narsa, video narsa ko'rmaydi, telefon faqat turadi va o'sha telefonni oldida mushuni ovqati bo'ladi, ko'rim. O'sha haqida gaplashadi. Ertasi kuni qarasa, o'shani reklamasi chiqib keladi. Mikrofon pastayanda ishlaydi. Programmaga kirmasa ham. Programmaga kirmasa ham. Siz boshida uje mikrofonga do'st berib qo'ygansiz. Qanday variant ishlaydimi? Internetingiz ishlamayotgan bo'lsa, yo'q. Internet ishlamayotgan bo'lsa ishlamaydi. Internet ishlayotgan bo'lsa ishlaydi. Mana so'rayotgan ma'lumotim nimada? Go for world degan bitta program veb-sayt bor-da, mana chi ishlamas kerak. Dani chiqarib beradi. Masalan, O'zbekistonda yoshlar soni mashincha. Mashinda yoshlar soni. Masalan, Facebook ulamaganlar Facebook o'ziga olmaydi-ku. To'g'rimi? Lekin o'tdi, Facebook ulamaganlar ham oladi. O'zbekiston aholisi mashincha bo'lsa, mashincha. Chindim. 15 yosh qiz bola. O'tdi, lekin qiziqishlari qanaqa? Kim u odamlar?
u narsa. A Facebookda o'zi bor. Facebookda masalan kirib turib yozsangiz, masalan reklama yoqotganingiz, reklama kabinetingizda. Xo'p, masalan SMM deb yozdingiz. Social media marketing deb yozdingiz. O'zbekistondami, Toshkentdami, qaysidir tumandami SMMga qiziqadiganlar qanchaligini ko'rsatib beradi. Chiqarib beradi. E, bu yerda masalan bizda 16 million foydalanuvchi bor, deyishadi, yo'q. 5.5 millionga dedi. Foydalanuvchi bor. Foydalanuvchilar. Bizda internetda foydalanuvchilar, Facebookdan, masalan ijtimoiy tarmoqlardan, Facebookdan masalan foydalanuvchilar. Nimaga bu narsani aytaman? Sababi masalan qaranglar-da, bu narsa test ham qilinganda, e auditoriyani ko'rsangiz ham bo'ladi bu yerda. E bundan keyin masalan 5 millionta odam ko'rgandan keyin reklamamizni narxi qimmatlashib ketadi. Nimaga qimmatlashib ketadi? Chunki odam qayta-qayta ko'ryapti o'zi. O'zi bunda auditoriya ko'rsatib qayta boshqatdan kelyapti. Odam qayta-qayta ko'rgandan keyin o'zi sotib oldimi, qayta-qayta ko'rsa o'zi reaksiya bildirmaydi-yu. O'tkazib yuboradi, to'g'rimi? Facebook qarasa, odamlar reklamangizni o'tkazib yuboradi. Narxingizni ko'tarib yuboradi. Masalan, qanchada bilmadi, Instagramda ko'rgan narsangizni chiqib kelsa, shu 1-2 kunda chiqib keladi, yo o'sha paytda o'zi ham. Yo'q, boshida aytib o'tganimdek, qarang. Kontekstli reklama boshqa, Instagram targeting boshqa narsa. Siz YouTube aytayotganingiz bu kontekstli reklama kirib ketadi. Bizda targeting o'rganamiz. Instagram, Facebook, Messenger va audience network. O'sha joylarda reklama yoqishi. Instagramda ko'rganingiz, Facebookda qanchada chiqib keladi? Masalan, qanaqadir shapkaga qiziqish bildirdingiz, o'shani reklamasi qachon chiqib keladi, dostmi? Qachonki o'sha shapkaga qiziqish bo'yicha kimdir reklama yoqqanida. Ma'lum bir muddat yo'q bu yerda. Agar shapka bo'yicha hech kim reklama yoqmasa, u chiqib kelmaydi u. O, lekin informatsiya turaveradi. Siz shapkaga qiziqqaningiz. Ana savol bo'ldi. Bemalol. Men yaxshi target bo'lganman. Ishchi proyekt qilganman. Aha. Aytaylik, masalan, bizlar aqllikda, masalan, LS sifati narxiga javob bermayapti. Ya'ni, narx qimmat, LS va etilur, LS yilu boshqa yilu. Chips aytasizmi qo'yasiz? Yo'q, deb o'ylaysiz masalan. Masalan, artel va boshqa narx. Masalan, brendi mahsuloti past. Ya'ni masalan, reklama yaxshi qolmagan, biroz odatda bo'lgandan keyin ba'zi narxga qiziqadi, boshqa sifatga qiziqadi va o'sha narxiga sifat javob bermayapti. O'shandan keyin sotib bo'lmaydi. Unda ayb kimda bo'ladi hozir? Kompaniyaga kerak. Lekin u bizdan ko'rsatib masalan, target to'g'ri. Yo'q. Masalan qarang-da. Bu qanaqa bizlar aytib o'tsangiz, sizga sifatli deydi, bu sifatsizda. O'sha masalan biz ko'pchilik SMM chiqdi. Masalan, pulni oldi, kompaniya o'rganmaydi. Masalan, nima ish qiladi, mahsulot qanaqa o'rganmaydi, bu reklama qo'ysa bo'ldi unga. Ko'pchilik shunaqa hozir. Masalan, yozni issig'ida menga qalin shubalarni sotib ber deb katta summa aytsa ham sotib bermayman, chunki qo'limdan kelmaydi u. Qatta u chotki nastroyka qilsangiz ham u odam olmaydi-ku. Bu yerda bozorga ham bog'liqda. U sifat to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, u yerda siz aybi yo'q. Siz sotib olishyaptimi? Bo'ldi, siz ishingizni qilib beryapsizda. Tushunarlimi qolganlarga? E sifat, mana bu narsalari biznesmenning ishi u. Masalan, zayavka tushirish bu tushirib berish bo'yicha ishlaymiz-da, ba'zi bir kompaniya bilan. Zayavka tushirib bera olmanmi? Bo'ldi. Sotuv bo'lmayapti deb telefon qilsa, o'zingizlarning ishingizlar. Men zayavka tushirib bera olmayman deyman. Men o'zim ishlab qo'yaman. Ha, zayavka tushyapti sizlarga. Ha, sotuv bo'lmayapti, o'zingizlarning aybinglar. Sifatli zayavka tushirib bera olmayman sizlarga. Odamlar mahsulot haqida informatsiyaga egami? Ha, bo'ldi, sifatli zayavka tushirib bera olmayman sizlarga. Sotuv bo'lmayotgan o'zingizlarning ishingizlar, o'zingizlarning aybinglar. U operatorlarning ishi. Agar zayavka tushmayotgan bo'lsa, menga telefon qiladigan bo'lsa, yo internet anaqa u bu deydigan bo'lsa, o'zingizning ishing deydi. To'g'ri. Menga zayavkani joyiga qo'yib ber deydi. Tushundingizmi? Mana shu yerdagi devorni bilish kerak-da. Biznes bo'lsa hamma narsani siz bo'yningizga ilib tashlaydi. Shunday bo'lish kerak-da. Ha, hamma narsani. Nimaga men 20 million topmayapman? Nimaga? Sanaybing. Qo'yib tashuradi, voy inson, u o'zingiz aybingiz. Mana men ishni qilib beryapman, hamnaqa. O'shaning uchun boshda gaplashayotganda ham garantiya berib tashlash kerak emasda. E, men sizga reklama yoqib beraman, anta 5 mingta sotib tashlaysiz, u yo'q. Oldindan katta gapirib yuborish kerak emasda. Oldin avvalambor ko'rasiz. Birinchi masalan, men haligacha masalan, men o'zim ham ishlab ko'rgan biznes turim bo'lsa ham, masalan, o'quv markaziga reklama yoqib bergan bo'lsam, bu yerda yangi o'quv markazi chiqadigan bo'lsa ham, men avvalambor testovi vaqt olaman. Bu mijoz uchun emas, meni ko'rish uchun emas, men mijozni ko'rishim uchun hamda. Bu biznesda qanchalik odam yig'onlayman? Auditoriya uchun. Ha.
qattan bilaman, balki u dars kurslari vaqti qimmat boshqa narsa ilik gaplashib bilmasa, boshqa narsa bo'lmasa. O'sha narsani aytdim. Siz o'sha bir biznesni yozdingiz, rost, lekin qay darajada narx qo'yganini bilmaysiz-da, aytayotganingizda. Bitta misol, men yozib ko'rsataman. Bitta ismim shu kompaniyaga murojaat qildi. O'tdi, o'tgan yil karantin tufayli qimmat kelgan tovarlar bor-da, hozirgi narxi tushgan tovarlar. Hozirgi kunda masalan o'rtacha yozib 1 million bo'lgan bo'lsa, karantin paytida 2 million ham bo'lib ketdi. O'rtacha brend. Lekin kvalitatsiyaga qarab narxi tepa ko'tarilib ketadi. O'sha narsani SMM oldi. Sotib yurmagan, chunki biz endi 1.5 milliondan sotishimiz kerak. O'sha narsani biz 1.5 milliondan tushgan karantin paytida. Lekin hozir boshqa kompaniya 1 millionga ham sotadi o'sha kvalitatsiyani. O'sha narsani kompaniya oldi, SMM kompaniya. Yurg'izotdi, lekin chunki odamlar shu narsa bestoyimsa 1 millionga ham bor. Siz shunda qancha reklama qilsangiz ham odam olmasligi mumkin-da, o'sha narsani 1.5 million. Ehtimoli katta, olmasdan ehtimoli katta. Chunki siz bilasiz, anitta ma'mincha narxda turganini. Shunda nima qilish kerak? Ishga olmaslik kerakmi? Yo'q, ishga olmaysiz. Mana kompaniya olyapti, ha, yo'l o'z beraman, shu 1.5 millionni sotib beraman deb. O'shanda lekin u chunki pulni olyapti prosta. Yo'q, yo'q, yo'q. Masalan, qarang-da. Isob bo'lmayapti oxirida. Shu kompaniya bilan ular birinchi oylikni siz aytganingizda sanqa olib ko'rmadi. Siz aytasiz, olib ko'rish kerak, qay darajada yurg'izolikda sotib bo'ladi. Shu narsani ko'rmasdan do'kon qanaqa bo'ldi. Bo'ldi, olaman, yo'l o'z beraman, sotib beraman. Olatida narxlari bilan qo'yyapti, ko'rgan odamlar narxi bu qimmat, xuddi shu narsani arzonroqga ololman deb. Masalan, mana boyiga aytganimdek, masalan, qishki yozda qishki shubani, qalin shubalarni sotishga mana, bo'z 500 dollar bering, yoq beraman, qilib beraman, u yoq yo'q deyishi mumkin, pul olib turib, keyin ertasi kuni, sezon emas ekan, o'xshamadi deb qo'yishi mumkin. I bu yerda o'zingizga ham bog'liqda, o'zingizni nomingizga dog' tushib qolmaydimi? To'g'ri. I ana 500 dollarni olib, u yeb icharolaysizmi? De? To'g'ri. Ko'p holatda, masalan, qarang-da, ochiq-oydin aytaman. Ba'zi biznesga, masalan, realni, masalan, men olib qo'ygan momentlarim bo'lganda, qarasam bozor to'g'ri kelmayapti. Mana masalaga aytaman, baribir sizlar og'zingizga kuygandan keyin bu narsani tushunasizda. Bilasizlar, lekin o'zingizlar bu narsani amalda, voy shuna qilishim kerak edi deb, keyin uje amalda bo'lgandan keyin qilasizda. Shunaqa bo'lgan, bozorga to'g'ri kelmayapti. Lekin masalan, pul olmasdan chiqib ketyapman. Chunki men aytilgan vazifani qilib bera olmadim. Xo'p, kamida biz 20 ta sotamiz. Lekin biz 12 ta sotib qo'ydik. Mening planim 50 ta sotish edi, lekin klientga men kamida 20 ta sotamiz dedim. Qarasam bozorga to'g'ri emas. Lekin biz 12 ta sotib qo'ydik. Men qanaqa pul olaman? Klient davolni bo'lsa ham, 5 ta sotsa ham xursand edi, 12 ta sotib qo'ydik, u bo'da bersa, u joyda o'raman. Tovarga ham qaranglar-da, masalan, narxini aytadi. Ko'rasizlar, narxini aytadi, biznes ko'rasizlar, bo'ladi, to'g'ri keladi deysiz-da. Siz bu yerda keyin bir hafta test-tv vaqtda olasiz, reklama yoqib ko'ryapsiz, odamlar qanaqa aktivnost bildirayotganini ko'ryapsiz, o'shandan keyin aytasiz, ha, bunaqa bunaqa narsa, sizning bitta mijozingiz menimcha narxdan tushishi mumkin. Mana bu narxdan, bitta mijozingiz 2 dollardan 5 dollargacha mana shu narx oraligida tushadi. Reklamaga menimcha ishlatsangiz, menimcha klient yig'ishingiz mumkin, deb o'zi strategiya bilan borasiz, xizmat haqqim bo'lsa, mana menimcha bo'ladi deb o'zi ko'rsatyapsiz. Oldindan aytish kerak-ku, aslida. O'shaning uchun yo'q, birinchi prosta bir haftalik o'sha test olasiz-da, test-tv period. Undan keyin uje siz narxlarini aytasiz bemalol. Shu holatda test-tv perioddan keyin, test-tv perioddan keyin ham bu yerda ko'p qimmatroq sotishingiz ham mumkin-da. Chunki uje qilib ko'rasiz, sinab ko'rasiz, ishingiz ham ko'rishdi. Bu hali bo'lmagan edi, chunki bir haftadan o'zida qanaqadir cho'tki natija ko'rsatib yuborishingiz qiyin. Shu target chunki postoyanno reklama qilinadi. Tushunarlimi? Tushunarli. Bozorga yangilik narsa olib kirish to'g'risida bo'lsa. Yangilik narsa bizada hozir yangilik narsa olib kirdik. Mana bitta lampa turibdi, ko'rasizlarmi? Pastda turibdi. O'sha tuzli lampada. O'shansani biz olib kirdik. Mana sekin-sekin biz birinchi aniqlab oldik. Kim bizani auditoriyamiz? Biz o'zbeklarga ko'rsatsak, o'zbek segmentiga ko'rsatsak tushunishmayapti. Har xil tushuntirib ko'rdik. Oy, tuzli lampa bu, senga foyda. Yonida o'tirsang, bu qiziydi, bu o'zini foydalari bor. Immunitetingni ko'taradi deb tushuntiramiz. Yo'q, tushunmayapti. Rus segmentiga shunda ko'rsatamiz. Yoqotdi. Qiziqish bildirishdi. Bo'ldi, o'zi biz reklamani aylantirib, ko'proq rus segmentiga upor qilib, o'zi aylantirib olmiz. Ketyapti. Keyin o'zi bu yoqqa, masalan, targetingdan tashqari o'zi SMMga o'tib ketib, o'zi bu yoqqa podarkaga olib kelib, istoriyalarga qo'ydirib, o'zi yaqinda konkurs qilib, o'zi ish boshlangani ko'p bo'lmagan. O'zi narada o'zi ofislarni ochtirib, ishni boshlab yuborganmiz.
Targetingi outsourcing qilsa bo'ladimi? O'z in-house borib ofisda nima ishlaysiz-da? Kompaniya olsam qaysidir? Boshliq 48 soat yo'lsa, masalan 3 kun ko'proq vaqtim ketadi o'sha kompaniyaga. Strategiyasini tuzish, boshqasi reklama chiqib ketadi, men uni kuzatib turaman. Reklama yaxshi ketyaptimi, tegmayman. Reklamani kuzatishimga 15 minut vaqtim ketadi. Kiraman, ko'raman, xo'sh, yaxshi ketyaptimi? Ha, yaxshi ketyapti. Yomon ketyaptimi? Kompyuterimga o'tiraman, to'g'irlayman, hamma narsasini joyiga qo'yib qo'yib, yana kuzatishni davom etaman. Shu belgilangan reklamani boshqa tomonidan edit qilish mumkinmi, o'zgartirish mumkinmi? Mana Mamatga, Mamatga olib kelsangiz, knopkani Mamatda mana redaktirlik turibdi Mamatda ham yozilgan. Mana edit, o'sha redaktirlik knopkasi bo'ladi, bemalol redaktirlik qilsangiz bo'ladi. Reklama kabineti shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bizaga sizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni hammasini ko'rsatib beradi. Ahvat, nechta odam ko'rgani, pokaz necha marta ko'rilgani, masalan, 2 ta odam o'tiribdi. Ikkalinglar reklamani 2 martadan ko'rsanglar, pokaz 4 ta, ahvat 2 ta bo'ladi. Ya'ni 2 ta odam ko'rdi, 2 martadan. Pokaz necha marta ko'rilgani, natija narxi bu klik narximi, ya'ni knopkani reklamani ko'rib turib knopkani bosish narximi, yoki videoni oxirigacha ko'rishimi, yoki like bosishimi, o'zini ma'lum bir o'sha reklama maqsadlari bor 11 ta. O'sha maqsadga kelib natija narxi ham qo'yiladi. Natija narxi bitta klik 2 sentdan tushadi, 3 sentdan, 4 sentdan tushadi. Nech pul summa ishlatganman, qaysi chislardan qaysi chislargacha reklama yoqqanman, mana shu narsalar. Hamma narsani o'zi hamma informatsiyani sizga og'zingizga sanab, chaynab o'zingizni oldida ushlab turgan bo'ladi-da Facebook. Shunda o'zingizni ochib yutib olsangiz bo'ldi. Tushunarlimi? O'sha tajribali targ'itov kerak ekanda, chunki akademiya qimmat binolarni reklamasi yosh bolalardan chiqib keladi. U katta xatodek havoga ketgan pul. Mana shu holatda nima qilaman bilasizmi? Screenshot qilaman. Targ'itovdagilar qatga qarayapti deyman. Katta xato. Biznesga chiqib, nima qilib qolish kerak? Yo'q. U to'g'ri qo'yiladi o'tda Murod Bilingizda. Reklamalar to'g'ri auditoriyaga beriladi. Qaysi proyektlaringiz asosan? Mana. Ko'p xos proyektlar. Masalan, yo'q, ichida emas. Masalan, Paynet ilovani yuklab olish, Sputnik uylari bor Sergelidagi, Navastroy, Mamata, Parkwood. Xo'p, undan tashqari bor, masalan, Eko Salt bor, o'sha solenoid lampa. Undan keyin ko'p studiyalar bor har xil, o'quv markazlari. Komanda bilan. Chunki men strechada yursam, klient bilan ko'rishim, masalan, bu yerdan chiqqandan keyin ham ikkita strecham bor, ko'rishim kerak bo'lgan klient bilan. Ular bilan ko'rsam, ishni kim qiladi? Ular demay. Ularga sizdan o'q qo'yas. Oddiyroq, ular aqli yetadiganmi ularga? Masalan, Navastroylarni, Sputniklarni masalan ishonmayman boshqasiga. To'g'risi. Men ular masalan meni urvinimga chiqib qolgan bo'lsa ham, cho'tib bilmayman, egoizmmi bu, bergim kelmaydi. Yo, bu yerda pulida ham emas, boshqasida ham emas. Endi mas'uliyat katta bu yerda-da. Ha. Targetolog bilan marketologning farqi bor. Targetolog bilan marketolog farqi juda ham katta. Siz offline biznes ishga aralashmaysiz-ku. Offline ishlarga, boshqa narsalarga. Siz masalan mana qarang-da, men men marketolog emasman. Men internet marketologman. Lekin masalan targetolog bo'lib ishlaydigan joylarim bor, kontekstolog bo'lib ishlaydigan joylarim bor, SMS bo'lib ishlaydigan joylarim bor-da. Masalan targetolog ishlaydigan joylarimda mana marketolog bilan aloqamiz bor-da. Mamlaqa aksiya qilsangchi, mamlaqa qanaqa natijalarga erishsak bo'lar ekan. Marketologga tashlayman. Marketolog ko'rib chiqadi. Yo'q, bunaqa aksiya qilsang, mana bu mamlaqa narsalarga vliyat qilishi mumkin, ta'sir o'tkazishi mumkin. Uning uchun o'shaning uchun mamlaqa qilsak bo'ladi. Keyin mana bunaqa joylarda biz banner beramiz. O'shaning uchun mana bunaqa joyda mana shu rasmni reklama qilsang, bannerda ham ko'rsa, telefonda ham ko'rsin deydi. Tushundingizmi? Marketolog o'zi ancha teparoqda u. O'tiradi u, masalan, offline ishlarga qaraydi. Masalan, u hattoki kirib kelayotganda odam nimaga ko'zi tushishi mumkin, o'shalarga ham qaraydi-da u. Siz kirib kelayotganda, odam ishingiz tugayapti-ku. Yo'qsa, masalan, zaifga tushyapti, yo'qsa telefon qilyapti. Siz ishingiz tugayapti telefon qotganda, to'g'rimi? Telefon qotganda gudok ko'rinadi, qanaqadir ashula tursinmi yoki qanaqadir ovoz chiqsinmi? U marketolog ishi o'zi. Tushundingizmi? Klientga qanaqa aksiyalar? Endi bizda ham to'g'risini aytsak, kuchli marketologlar ko'p emas bizda. Kam. Men o'zim marketingga o'tmaymanda, men o'zimga internet marketing juda ham yoqadi. O'sha Google, Yandexlar, Instagram, Facebook, o'sha narsa o'zimni o'sha yo'nalishdaman. Men offline ishlarga aralashmayman. Kelajagingiz qanaqa buni?
Oy. Qiziqayotgani ko'p o'xshaydi. Masalan, chet elda bilasiz-da? Masalan, siz o'zingiz aytib, chet elda o'qib kelganman deysizmi, men deysiz. Amerikada kamida 100 ming dollar yiliga topishadi, masha sohadagilar. Kamida. Chunki men hozir solishtirayotgan IT bilan shuni solishtiraman. IT qanaqa bo'lib ketganda, qarang-da. Siz bu yoqni ham ichini qarasangiz, qanaqa uruvinda turganini ko'rasiz-da. Mana bu kichkina detalni o'ziga necha pul berishga tayyorligini ko'rasiz-da kompaniyalarni. Bu to'g'ri sekin-sekin uruvinga bog'liq-da. Ko'rasizlar, bu botta juda ham baland botta. Prosta IT ni gapirishgan botta bu sohani gapiradigan odam kim? Kam bo'ladi-da. Yo'q desa ham bo'ladi. O'zbekistonda men. O'zbekistonda kam. Xudo yaqinda YouTube ochaman, ko'rasizlar o'shanda. Tushunarli, savollar bormi? Bu mana shu reklama kabinet shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Tushunarli bo'ldimi? Birdaniga Facebook, Instagram yo'q bo'lsa, targ'etib ishlaydimi yoki boshqa qanaqa auditoriya bormi targ'etib ishlaydimi? Birdaniga bu narsa yo'q qolmaydi-da. Facebook bilan Instagramchi. Chunki qancha foydalanuvchi bor-da. Siz mana yaqinda server o'tib kechami, server ishlamay qoldi. Server ishlamay qolganda. Bilingan Instagram, Facebook, WhatsApp. Instagram, Facebook, WhatsApp 3 ta. Uchalasini. Bitta joyda joylashgan hammasini server. Uchalasi bitta joyga tegishli-ku. Instagram ham Facebook sotib olgan, WhatsApp ham sotib olgan Facebook. Bitta o'sha server qotib qolgan, o'shani o'zida u vohima qilib tashlashdi, lekin yo'q. Bu narsa bo'ladi. Bu yo'nalishda yurganlar sezadi-da bu narsani. Bunday qotib qoldimi, ishlamayaptimi, deydi. Chunki bo'lib turadi-da bu narsa. Bu narsa Google da ham bo'lib turadi. Bu narsa bu boshqa platformalarda ham bo'lib turadi. Bu 100% chotki ishlaydigan platformaning o'zi yo'q. Hamma joyda bor-da. Xato bo'lib turadi. Xato bo'lib turadi. U qanaqadir internetdan bo'lishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Tushunarli? Bu sifatida ish topish masalasidan qoldi. Qaranglar-da, yagona darchani bilasizlar. Yagona darchani bilasizlar. Yagona darchada adashmasam kuniga 2 ta kompaniya, yangi kompaniya ochiladi-da. Ro'yxatdan o'tadi. Yangi biznes ochiladi, hamma biznesga anaqa kerak. O'sha targetolog xizmatlari kerak. Bu narsani o'sha bizneslar tushunishi boshlab bo'lgan. Hozir tushunmaydiganlar ham bor, lekin o'sha tushunib qolishyapti-da. Bozordan telefon qilishyapti-yu, bozordagi magazinini target yoqib berishga. Bitta targetolog hamma kompaniyani ola olmaydi. Sanoqli targetologlar bor, bilasizlar. Masalan, endi chiqqaningizdan keyin siz sizga 10 ming dollar ishlayman, 5 ming dollar ishlayman, sizga 10 ta 20 ta kompaniya olaman demang. Ikkita olasiz, yurg'izasiz, tekinga. O'zingizga praktika qilasiz, o'zingiz ko'rasiz. O'zingizga ishonch bo'ladi-yu. Masalan, o'qiyotgan momentida bitta o'quvchi reklama yoqib ko'rdi-da. O'zi bozorda ishlaydi. O'zini bitta mahsulotini prosta test uchun-da reklama yoqib ko'rdi, sotdi, sof foydasi 150 ming so'm bo'ldi. 2-3 kun reklama yoqdi-da. O'zi unda ishonch o'ziga juda ham oshib ketdi-da. Chunki u sotib ko'rdi. Qo'lingga tushgan narsani sota olmayman degan narsa o'zi uni tushuncha bo'ldi-da. O'zi masalan, o'zi siz ishonch bo'lgandan keyin o'zi o'zingizda biznesga foydalaringizni ko'rasiz, klient topib berayotganingizni ko'rasiz, sotuvni oshirayotganingizni ko'rasiz. Undan keyin o'zi pulliga o'tsangiz bo'ladi-da. Qarang, bitta narsa-da, men ko'pchilikka aytaman, ko'p o'quvchilarga aytaman. Boshda tekinga ishlanglar, boshda pul ishlashga shoshilmanglar. Praktika faqat o'zingizga, bilimga ishlang. U yog'iga lekin o'zi arzonga ishlamanglar. Qimmatga ishlanglar. Arzonga ishlamanglar-da. Yo'q, lekin mana bozorda ko'pchilik anaqa deydi, praktikasi borini xohlaydi-da. O'shanga tekin proyekt deydi. Tekin proyekt deyapman-ku. Sizga pullik proyektni topshirishdan oldin siz endi stajyorsiz-ku, sizga tekin proyektni topshirishi juda osonroq. Klientlar. Tekinga anaqa reklama budjeti. Tekinga mana qaraydi. Chuvonman, o'ziga tayyor biladigan kerak-da. Masalan, praktikasi bor bo'lmoq. Ko'pchilik shunaqa. Yo'q, ko'pchilik emas. Ko'pchilikni anaqa pulli yetmaydi. Praktikasi bormi so'raganda, targetolog esa praktikasi bormi so'raydi. Masalan qarang-da, 300 dollardan kam ajratsa reklama budjet. Biz olmaymiz u proyektni. Nega? Sizlar chunki komandasiz. O'zi unga vaqtimizni ketkazganimizdan ko'ra boshqa proyekt qidirganimiz yaxshiroq-da. Komanda bo'lgan shunaqa deydi, to'g'rimi? Yo'q, men o'zim bo'lsaman. O'zi undan ko'ra o'sha vaqtga undan boshqa proyekt chiqib qoladi-da undan ko'ra. Qimmatroq. Shunaqa. Qaranglar-da, 300 dollardan kam beradigan kompaniyadan tiqilayotibdi-da. Shunaqasi. 50 dollar ishlataman, 100 dollar ishlataman. Ularni professional targetolog qilib bermaydi-da. Professional mutaxassis targetologlarni vaqti yo'q narsaga. Lekin sizlarning vaqtingiz bor. Sizlarga tajriba kerakmi?
borib bemor qilsanglar bo'ladi. Hozir reklama qaysi biriga qo'yganmi bo'ldi? Hozir Instagrammi, TikTokmi yoki boshqa saytlarmi? Facebook. Auditoriyasi qattaligiga qarabdi. Masalan, biznesmen katta auditoriya kerak bo'lsa, menga ham Facebookda reklama yoqaman. Menga yoshlar kerak bo'lsa, men Instagramga reklama yoqaman. Siz mahsulotga qarabdi. Mahsulotingiz auditoriyasi qayerda joylashgan? O'shaning qarasa 30 dan tepasi o'tiradi. To'g'ri. Biznesmenlar Facebookda ko'p. Ko'p. TikTokda ham foyda bo'ladi, agar. TikTokda hali ochilmadi bizda. TikTokda reklama ochilsa, sinab ko'ringlar. O reklama yoqib ko'ringlar, undan keyin unasi deyolmayman. Yangi savolim bordi. Nima uchun bizda bu yerda o'qishimiz kerak? Masalan, texnikum skuli bormi, spesialdagi hujjatlarim bormi? Xolagan xolagan joyingizda tekshirishingiz mumkin. Bemalol qanaqa o'rgatishyapti, qanaqa o'rgatishadi, kim o'rgatadi? O'qituvchi, masalan, qilayotgan ishlarimni aytib berdim. Undan tashqari proyektlar ham bor. Xo'p, o'qituvchi. Ikkinchi narsa, bu yerda prezentatsiyadan o'tmaymiz. Bu yerda men ishlayotgan jarayonim bo'ladi. Har doim faqat shu ishlaydigan jarayoningizda ko'rsatib berasiz. Men uchinchisi bitta narsani ayta olaman, 100% ayta olaman. Men berayotgan ma'lumotni любой учебный центрис бера olmaydi. Mana shunaqangi darslari bor. Najot ta'limi boshqasimi, men berayotgan informatsiyani berish olmaydi. Shunaqangi fishkalari bor, boshqasi bor. Yo'q, xolasizlar, yo'q, rost, xolasizlar videoga olasizlarmi, chiqarasizlarmi? Men ertaga o'sha boshqasini oldidan bu narsani boshqa targ'ita o'lib qoldidan bu narsani gapira olmayman. Yomonlashmasin, to'g'ri o'zini yuqori anaqasini etish kerak-da. Ha, men qaysi narsani bilganman, qaysi joyda yeb qo'yganman, qaysi servis menga yordam bergani, o'sha narsalarni men ayta olmayman-da. Men bu narsani nima qanaqa qilib qolasan deyman. Hozir u narsani aytmayman men sizlarga. Yo'q, shunda. O'sha narsani sen qanaqa qilasan deyman. U narsani qanaqa qilinadi deydi. Nima qilar? Men bu narsani sinab ko'rib, gaplashib ko'rganim uchun ayta olmayman men sizlarga. Boshqa mana men degan kuchli targetolog bilan gaplashganimda ham-da. Yo'q, bor o'sha mendan tepalari, mendan men bu teng, masalan, bor. Lekin ular dars bermaydi. Targeting yaxshi, masalan, $400 yoki $500 reklamaga tikmoqchisiz, kamida shu reklamani o'ziga Instagramga. SMS'dan tashqari. Kim qaysi bitta o'qituvchi aytdi, shu targeting qilganda yaxshiroq klient keladi deb. Ikkinchisi aytdi, yo'q, sen просто ko'ryapti, u hech kim unga chorlamayapti. Undan ko'ra o'sha narsani sen tura olmam, bittimi? Qaysidir bloger reklama olib berib, o'zini obunachilariga ko'rsatib berib, nima qilsa, qanaqadir odamlar ishonchi ko'proq bo'ladi, chem shunday ko'rib o'tib ketgan. Endi qarang, bu yerda ikkita javobim bor mana. Birinchisi, ba'zi holatda influencer marketing yaxshi ishlaydi. Ma'lum bir bloger, chunki unda tayyor auditoriya bor. Ba'zi holatda u yaxshi ishlaydi. Endi bu yerda qarang, u gaplayotgandan targetingni tushunmas ekanda, ko'rib o'tkazib, bu yerda ko'rishi masalaga yetdim. Ahvat bu, dedim, bu yerda boshqa maqsadlar bor dedim. Siz aytdingizmi, siz aytdingizmi ahvat deganda. Chunki biz ahvatni birinchi o'ringa qo'ymaymiz. Keyingi qadamlari bor-da. Sotuvmi? O'sha qadamlari. Odam o'sha ko'rib o'tkazordimi, demak, u yerda nimadir yemayapti, nimadir bo'lmayapti. Joylari bor o'zining nozik nuqtalari bor. O'sha bu yerda biz ahvat uchun reklama qo'yishimiz kamda. Odamlar ko'rish uchun prosta. Biz sotuvga, biz o'sha ma'lum bir ishlar uchun qo'yamiz ekan reklama. Qurilish kompaniyasini olsak, reklama qilib auditoriyani yig'ib olish kerak, to'g'rimi? Influencerdan foyda kamroq-da, masalan. Viner, masalan, influencer to'g'ri keladigan kam, to'g'ri. Bizda odam o'tirmaydi ular. Uy sotib oladigan auditoriya bu Vinerlarda o'tiradi deb o'ylamayman. O'sha biznesga qarab Mana shu holatda u nima qilar ekan mana-da? Boshqa kanalda-da, masalan, davlat tomonidan boshqarib, o'zini auditoriyasi. Mana qarang-da, biz o'sha bosh ma'lum bir o'sha anaqa uy blog qiladiganlardan ham qilganmiz, chaqirganmiz-da. Bu yerda men masalan, men qattandir o'qib olib, qattandir o'ylab topib gapirayotganim yo'q. Men o'zimni optimdan kelib chiqib gapiryapman-da. Masalan, mana reklamli kabinetlarim ochadigan bo'lsa, 30 ta reklamli kabinet chiqib keladi-da. Bunaqa reklamli kabinet men o'ylayman boshqalarda chiqmaydi-da. Nechta reklamli kabinetingiz bor? Yo'q. Men masalan ko'rgan bo'lsam 5 ta, 6 ta, 5 ta, 6 ta turadi-da. Mana darajada kerak bo'lsa, middle-dami? Mana shu narsa mana kabinet hisoblanadi-da. Mash kabinetdan menda deydi 30 tacha bor. Shunda middle targetologlarda shunaqa 5 ta 6 ta deyapsizmi nomni? Yo'q, men o'sha professional deb ko'rganlarimda ham men darajada yo'q-da. Nimaga? Chunki kabinetda Facebook 100% to'g'ri ishlamaydi. Ba'zi holatlarda bloklaydi-da,
nimaga bloklading desangiz, uzr so'rayib, keyin ochiboradi. Lekin buni orasida ham siz bir hafta yo'qotasiz. Bir hafta men reklama yo'qotaman. Men ikkinchi reklama kabinetimga o'tib, reklamani davom ettiraman. Ikkita ochib qo'yasiz. Menda ko'p. O'sha pastdan tayyor. Chunki menda reklama to'xtab qolsa, shunaqa kompaniyalar to'xtab qolish kerak emas-da. Nima uchun bloklar qo'yadi Facebook, Instagram? Aytaman, qarang, o'zining qonun qoidalari bor. O'sha qonun qoidasini buzishingiz bor. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat, boy aytib o'tganimdek, 100% to'g'ri ishlamaydi. Ba'zi holatlarda bloklaydi. Nimaga bloklading deb so'rasam, uzr, adashib bloklanmiz degan. Men xabarlarini ham ko'rsatib beraman-da. Qanday xato bo'ladi degan. Men o'sha yozgan xabarlarni ham ko'rsatib beraman. Men hamma narsa qilib ko'rganman-da. Hamma test qilib ko'rganman. Hattoki men birinchi men hozir Facebook boshqa akkaunt ochganman-da. Birinchi ochgan akkauntimga hattoki Facebookdan xabar kelgan, sen bo'ldi boshqa reklama yoqolmaysan degan. Yo'q, o'sha har xil test qilib ko'rganman-da. Menda mentor bo'lmagan, menda o'qituvchi bo'lmagan, boshqa bo'lmagan. Men hamma narsani, hamma knopkani o'zim sinab ko'rishim kerak bo'lganda. Yozuv o'quv markazlari klient topishni o'rgatishda ham vaqt qilishyapti-da. Klient topishni o'rgatish, men klient qayerdan qidirish, qanaqa gaplashish o'rgataman. Shu narsada. Ba'zilar o'sha qanaqa qidirish, qanaqa ular bilan do'bor qilish, gaplashish. U samosa boy, u bor narsa bu. Ha, u bor narsa, baribir. Keyin yana bitta savol bermoqchi bo'lgan narsam, ko'p joylarda ro'para kelyapti. Asosan ruskiyizchilikda ism ham shular, i target o'g'ri. Aytaylik, bu yerda hozir o'zbekcha bo'lyapti, aslan. O'zbek bizneslari ko'p. Rus tilini absolyutni bilmaydigan bola uchun tavsiya qilamasmi? Tavsiya qila olmayman. Me'moral. Qarang, o'zbek tilini bilsangiz, rus tilini bilmasangiz, qanchadir summa ishlay olasiz, qanchadir klientlar bilan ishlay olasiz. Lekin rus tilini bilsangiz, boshqa klientlar bilan ham ishlay olasiz. Yo, o'zbek tilida ham o'rinlar katta. Men o'zim ham qachonlarda rus tilida chachapacha bo'lib yurganman. Yo, rostdan-da, bor narsani aytishim kerak-da. Ko'pchilik men kuzatganim tanishlarim rus tiliga kelganda to'xtab qolyapti, shunaqadan qaytib ketib qolyapti. Masalan, u ingliz tilini biladi, IT-ga o'tib ketib qolyapti-da. Yo, rus tilini bilish kerak bu sohada ishlash uchun degan joyi yo'q. Siz qaysi knopkani, knopka ruscha yozilgan bo'lsa ham hamma joylarda mana ruscha yozilgani, qaysi knopka nima qilishini bilishingiz, ko'ryapman sizga. Qaysi Instagramdan ishlatamiz, bilamizmi? Shunaqa-da. Lekin prosa muloqotda oqsab qolishi mumkin-da, klient bilan, to'g'rimi? Unda bizga gaplashib yaxshi. Rus tilini bilsangiz yaxshi, lekin bilmasangiz sizga ziyon ham qilmaydi. O'zbek klientlar ham tiqilib, o'zbek biznesmenlar ham tiqilyapti. Klient topishda ham. Masalan, men hozir ishlaydigan klientlarim bilan pastda hammasi bilan o'zbekcha gaplashaman. Post yozayotganda birinchi ruscha yozar ekan, o'zbekcha yozadi. Endi u joyda endi copywriter kerak endi. Lekin qarang-da, birinchi o'rinda o'zbek tili emas, demoqchiman. Birinchi rus tili, keyin o'zbek tili. Oldin pastda ham 2-3 yil oldin ruscha chiqardi, kompyuterda. Hozir o'zbekcha topdi. Endi o'zbek tilidan boshladi. O'zbek auditoriya kirib kelgan. O'zbek auditoriya tiqilyapti. Siz YouTube bo'lsa ham rus tilida boshlasangiz, o'zbek tilida boshlasangiz farqini sezib olasiz kerak bo'lsa. O'zbek auditoriya yaxshi, katta bizda. Savol yana. Targetni rasmda qo'yiladi. O'shalar ham kreativlar ham bor, kreativlar ham bor. Yashaysizlar. Bu yerda 0 dan sotuvgacha bo'lgan holatda. O'sha qaysi reklama? O'zi ko'p kompaniyalarda tayyorlab berishadi o'zi. Mana rasmni reklamaga qo'yib bering deb. O'zlari berishadi. O'zlari berishadi. Biz qo'yib aniq qilamiz. Masrukasini qilasiz, strategiyasini tuzasiz, kuzatib borasiz. Shunaqa. Masalan, junior bo'lib chiqdi mana, bitirib chiqdi-da. Keyin aytasiz, tekinga ishlaydi to'g'rimi? Qancha muddatgacha tekinga ishlaysiz? Uverin bo'lganingizcha. Uverin bo'lgan 3 oy, 6 oy endi. 1 hafta, 10 kun, 1 oy. O'zingizga ishonch bo'ladi-yu, mana sotuvni qilib beryapsiz, ko'ryapsiz. O'sha o'zi o'zingizga ishonch bo'lguncha siz ishlaysiz, u yoqdan u yoqiga o'zi pullik, o'sha tekin klientni ham pullik klientga aylantirsangiz bo'ladi. Mana senga sotuvlaringni qilib beryapman. Shahadon yurishni aytdi. Tekin klientdan pullik klientga ham? Ha? U samosa bo'y. Alam tekin ishlaydi bo'lsa, anu reklama budjetini ulli o'zi beradi. O'zi beradi. Biz prosta xizmat haqimiz tekin bo'ladi. Shunaqa. Har dars notebook olib kelish kerakmi? Boshida boshda kerak, ba'zi darslarga kerak, ba'zi darslarga kerak emas. Budjetda tashkil bir kun oldin aytib qo'yaman men. Katta proyekt olishdik. Misol uchun uy savdosi qimmat, katta xo'p. Bitta proyekt sizga bir oy ichida. Bir oy ichida qancha vaqtingizni unga ajratishingiz mumkin? Undan ajratib qancha vaqt o'zingizga qiyinligiga qarab-da.
qiyinligiga qarab. Uy savdosi deylik, obshiy hisobda bilmayman. Masalan, boshida 3 kun ishlab turib, qolganiga kuniga 1 soatdan vaqtim ketishi mumkin. Kuniga 15 minutdan vaqtim ketishi mumkin. Balki 1 hafta vaqt ketkazarman boshida. Klient nima so'rashiga bog'liqda. Menga mijoz mana bunaqa, bunaqa, bunaqa narsa qilinish, kelinishi kerak, mijozlar mana bunga yo'naltirilish kerak. Mana buni ko'rsam, mijozlar mana shu narsa zadaniyasidan kelib chiqibdi. Masalan, sayt bo'lsa, ikkita sohani bir payt topib, masalan, targeting bitta soha bo'lsa, masalan, target olsa, men o'zimiz soham umuman bu narsaga yaqin soha emas. Aytmoqchi bo'lgan odamlarning olib ketish iloji bo'ladimi yoki mana bir ikkinchi tomonga xalaqit beradimi target olsa? Targeting ikkita kasb qilmoqchiman. Masalan, men o'zim yuristman-da. Qarang, kuniga necha soat vaqtingiz bor? Bo'sh vaqtingiz. Bo'sh vaqtimni ratsion qila olaman. Masalan, kuniga 3 soat, 4 soat bemalol ajratishim mumkin. Kuniga 4 soat vaqt ajrata olsangiz, bemalol ikkita kompaniya yuritib olasiz deb o'ylayman, o'rta bizneslardan. Kelyapti, targeting bo'yicha nima maslahat berasiz? Birinchi SMM program tugatgandan keyin o'qigan yaxshimi yoki targetni o'zini ham o'qib tushunadimi yoki tushunmasdan o'tirgan? Siz Instagram, Facebookda aktiv bo'lishmisiz? Lekin o'zi targetda o'zida ham kelsangiz ham men 0 dan o'rgataman. Bu yerda qaysidir uringda bo'lishingiz ham shart emas. Lekin siz men internet marketing sohasidan olib ketaman, men shu yerda kelajaksiz, birinchi SMM Pro ni o'rganib, qolsa targeting keling. Yo'q, sen targeting keling, keyin SMM Pro keling. Gift qilishyapti. Shunda ko'pla qatnashganda o'yin o'ynab bo'ladi. Ammo jo atpiska qilishni boshlaydi. Kechib ketadi. Massaviy atpiska, ha. Kechib ketadi. Shu paytda ushlab qolish yo'li bitta ham sekretni yo'li bor. Ushlab qolish u endi qarangda SMM narsasida u prosta akkauntingizni o'chirib olasiz, keyin qanchadir vaqtdan keyin yoqib olasiz. U bu yerda qiyin narsa yo'q, telefoningizdan kirasiz, faqatgina Instagram o'zidan emas, o'sha ma'lum bir brauzerdan kirasizda, Safari bo'ladimi, Googlemi, o'sha orqali Instagramga kirasiz i nastroykiga kirib turib, o'sha kiradigan bo'lsangiz отключит аккаунт degan joy bo'ladida. Vremen nasi bo'ladi? Vremenni o'chirib qo'y. Yo'q, siz prosta qaysidir vaqtda prosta charchadimmi tanlab qo'yasiz, nimaga o'chirmoqchisiz? Prosta vaqt charchadim, tanaffus olmoqchiman deb tanlab qo'yasiz, bo'ldi. Shuning uchun ko'rmaydi, bizlarga gapirsa chiqmaydi. Lekin gift o'tkazayotgancha behalaq bo'lishingiz mumkin-da, ya'ni obunachi bo'lgan narsasi qanaqasi kam bo'ladi. Konkurs tugashiga-da bu. Konkurs tugashiga qilinadi-da. Konkurs tugashiga qilinadi. Boshlanib bergan kun. Chunki podpiska soni kamayib qoladi. Bitta podpiska bo'ladi, o'zi sizning akkauntingiz o'lib qolishi mumkin-da. Hammalarga rahmat. Savollaringiz bo'lmasa, xudo xohlasa kursda ko'rishamiz. Rahmat aytaman.